Markaziy saylov komissiyasining O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga boshlangan bu galgi majlisida nogironligi bo'lgan shaxslarning saylov huquqlarini ta'minlash, saylovga tayyorgarlik ko'rish davrida Markaziy saylov komissiyasiga kelib tushgan murojaatlar, shuningdek, prezident saylovida xalqaro tashkilotlardan qatnashadigan kuzatuvchilar va ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiya qilishga doir masalalar ko'rib chiqildi. Majlisda nogironligi bo'lgan shaxslarning saylov huquqlarini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga doir saylov byulletenini to'ldirish uchun Brail alifbosi asosida tayyorlanadigan trafaret namunasi tasdiqlandi hamda ushbu trafaretlar bilan har bir saylov uchastkasini ta'minlash choralari belgilandi. Nogironligi bo'lgan shaxslarni saylov huquqlarini ta'minlash bo'yicha chora-tadbirlar rejasini qabul qilishdi. Ushbu qarorda aytilyaptiki, barcha saylov uchastkalari nogironligi bo'lgan shaxslarga qulaylik yaratilishi. U nima degani? U degani aravachadagi bo'lgan nogironlar, harakatda bo'lgan nogironlarga panduslar qilish. U panduslar albatta standartlarga javob berish kerak. Har bir saylov uchastkalarida har xil turdagi nogironlarga shart-sharoit yaratilsin. Demak, ko'zi ojiz saylovchilarga ham Brail shriftda byulletenlar, trafaretlar yoki kar-soqov bo'lgan nogironligi bo'lgan shaxslarga surda tarjimonlar yoki titrlardagi teleko'rsatuvlar saylov uchastkalariga katta e'tibor berilyapti. Markaziy saylov komissiyasi nogironlarga bo'lgan e'tiborni qilayotgan ishlarini nomini boshqa davlat tashkilotlariga. Biz qoniqdik ularni ishlaridan. Kun tartibiga muvofiq Markaziy saylov komissiyasiga joriy yil 6-13 iyun kunlari jismoniy va yuridik shaxslardan kelib tushgan murojaatlar ko'rib chiqildi. 2023 yil 12 iyun va bugun mana 14 iyun ertalab 9:00 ga qadar jami bo'lib 17 ta shu kungacha arizalar kelib tushdi. Saylovga oid savollar asosan fuqarolarimiz tomonidan ularni o'zlarini saylov uchastkalarini aniqlash masalasida hamda o'tkaziladigan saylovlarda da o'zlarini huquqlari va majburiyatlari bilan bog'liq masalalardagi ko'proq savollarni tashkil etishyapti. Shu bilan birgalikda ayrim uchastka saylov komissiyalari tarkibidagi jalb qilingan fuqarolarni shu ishga saylov jarayonlarini o'tkazish bilan bog'liq masalalardagi savollar ham mavjud. Majlisda xalqaro kuzatuvchilar va ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish masalalari ham ko'rib chiqildi. Tashqi ishlar vazirligining taqdimnomasiga binoan Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining saylovni kuzatuvchi missiyasi vakili akkreditatsiyadan o'tkazildi. Ma'lumot berildiki, shuningdek, mahalliy ommaviy axborot vositalarining 159 nafar, xorijiy ommaviy axborot vositalarining esa 42 nafar vakili akkreditatsiyadan o'tkazildi. Shu bugunga qadar akkreditatsiyadan o'tkazilgan mahalliy va xorijiy ommaviy axborot vositalari vakillarining umumiy soni 554 nafarni tashkil etmoqda.